Assalomu alaykum, oyijon, yaxshi dam oldingizmi? Otasiz katta qilgan o'g'limni sizga berib qo'yaman, yaxshi dam olamanmi? Egilib. Bo'ldi, ya, uchta bo'ldi-yu. Biz uchtamiz. Uchalamizga uchtadan bo'lsa ham 9 marta salom berishingiz kerak, egilib egilib. Choy turib uzatiladi. Shunaqa bo'lsin. Choy qolmadi. Choyni ichib olsin, damlab keladi. Oyim choy tugasa nima ichadi? Mayli, yaxshi ishlab keling. Onamni gaplariga xafa bo'lmagin. Bir yil sabr qilgin, ko'nikib ketasan. Xo'p bo'ladi deb tursang bo'ldi. Bo'pti, mayli. Bir yil dedimi? Bir soatda qo'lga olaman. Umidaxonni to'yda kachmen bolani ko'rdingizmi? O'sha mani katta akam bo'ladi. Ishonasizmi? 5 yildan beri qiz topolmayapti. Sizni to'yda bir marta ko'ribdi, mubtalo bo'lib qolibdi-da. Rosa mehribon qiz ekan dedi, lekin aksi ekansiz. Keniyjon ertalabki holat просто hazil edi. Akangiz mani yo'q, sizni ko'rgani qachon kelar ekanlar? Birinchisi hal. Barnoxon! Nima? Voy, Barnoxon, to'yda bo'ynovchi bolani ko'rdingizmi? O'sha mani kichkina akam bo'ladi. Naq 5 yildan beri qiz axtarib topolmayapmiz. To'yda bir marta sizni ko'rib mubtalo bo'lib qoldi. Mehribon qiz ekan deyodi, aksi bo'lib chiqdi. Voy, unaqa demang, kennoyi. Akangizni ko'rgani borasizmi? Somsa qilib beraymi? Ikkinchisi ham hal. Oyijon, nima qilsam ekan? Ha, dadam bo'ydoq-ku. Oyijon, bilasiz, oilada katta farzandman. Dadam 5 yildan beri onamdan keyin o'zlari bizni katta qildi. Shu to'ydan oldin uylab qo'yaymi desam, qudamga o'xshagan mehribon ayol bo'lsa, dedi. Ha, shuda, ko'r bo'lsa ham, cho'loq bo'lsa ham, kar bo'lsa ham bitta er bo'lgani yaxshi, kelin. Assalom. Nima bu ahvol? O'chir ovozingni, biz buni homiladorlikka tayyorlayapmiz. Suhrob aka, uyimga borib kelmoqchi edim. Jinnimisan o'zi, kelin bo'lib kelganga 3 kun bo'ldi-yu. O'chir ovozingni, tushundingmi? Qiz bola xohlagan payt otasini ko'rgan borib kelish kerak. Birga boramiz, kelin.